Ana bugün biz irrigator jamoasi nasib bo'lsa Toshkentga qarab yo'l oldik. TVZ o'yinimiz Premier Liga. Shu xudo xohlasa, duo qilib bitirsangizlar, YouTube finalga chiqish bizga nasib qilsin. Ijodkor uxlayapti. U uxlasa ham oddiy odamlarga o'xshab uxlamaydi. San'atkor uyquda ham go'zallik yaratadi. Yaxshi, yaxshi. Uni avaylab asrashimiz kerak. Buxoroda? Va, o'zingizlarni kelay. Aslida Buxoroda kelsam. Ha. Ha, ha, Buxorolikni qiyna bo'lsa o'zi bilan. Bitta sovg'a olib kelgan bilan olib kelsam. Yo'q. Hech qachon yo'q dema. Hech qachon yo'q dema. Buxorolikda hech nimasi bo'lmasa ham, hech bo'lmasa ikkisi g'ijdivon shashligini olib keladi. Shashlik studiyo. Aka, buni yeb qo'yo degan siqdi.